O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga Turkiyaga davlat tashrifi davomida hamkorlik qilayotgan rafiqasi Ziroatxon Mirziyoyeva 25 oktyabr kuni Anqaradagi prezident saroyida Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'onning rafiqasi Emine Erdo'g'on bilan uchrashdi. Erdo'g'on xonim ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarida O'zbekiston birinchi xonimi bilan uchrashuvidan suratlarni joylashtirgan. Turkiyaga tashrif buyurgan O'zbekiston prezidenti janob Mirziyoyevning rafiqasi qadrli Ziroatxon Mirziyoyevani prezident saroyida kutib olishdan sharaf tuydim, deya yozgan u Twitter'dagi sahifasida.